Otadan merosdir baxshi. Yaxshilarga boy bo'lgan shahri. Boshimda yo'q tojim va taxtim. Mening faxrim bu go'zal qarshi. Favvoralar kurtdir usninga. Sohillaring zeb berar tunga. Binolaring cho'zgan ko'kka mening faxrim bu go'zal qarshi ko'chalaring oydin va ravon ko'rib dillar quvonar har on poytaxtdan farq qilmaysan ishon mening faxrim bu go'zal Shahra.